Assalomu alaykum. Bugun bayram tortini tayyorlaymiz. Buning uchun birinchi idishimizga tuxumimizdan oqini solib olamiz. Boshqa idishimizga esa sarig'ini solib olamiz. Tuxumimizni oqini ko'pirtirib boshlaymiz va oz-ozdan shakarni solib, oppoqlik holatga kelguncha mikser qilib olamiz. Masamiz shunaqa holatda bo'ladi. Endi bunga tuxumimizni sarig'ini solib olamiz. Va lopatka yordamida yengil aralashtirib olamiz. Masamiz shunaqa holatda bo'ladi. Endi bunga chetidan o'tkazib, unimizni oz-ozdan solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Soqol silkasi bo'yicha. Masamizdan qolpimizga solib olib, duxovkaga yuboramiz. Mana pishib chiqdi qizli. Endi kremini tayyorlab olamiz. Qaymog'imizga suv va limonni qo'shib mikser qilamiz. 20 minut marazilkaga qo'yib, olib mikser qilishni boshlaymiz va isi tushgandan keyin mikserimizni o'chiramiz. Mana endi bo'laklarga bo'lib olingan biskvitimizni birin-ketiga yig'ishni boshlaymiz. Birinchi o'rinda propitka qilib olamiz. Ko'zlarimizni yaxshilab propitka qilib olamiz. Shoka solib olingan kremlarimizni chiqarishni boshlaymiz. Ichiga nachinkasi banan deb chiqamiz. Ikkinchi qavatini ham qo'yib, propitka qilib kremlab, endi shokoladlarimizni qo'yib olamiz. Mana shokoladdan terib oldik, ustidan krem qilib, keyingi ko'rishimizni qo'yib, xuddi shunaqa holatda hamma ko'rishlarimizni yig'ib olamiz. Mana tortimiz tayyor, marazilkaga yuboramiz bir kunga. Keyin olib kremlimiz, shanti kremimizni birinchi bir piyola shanti, bir piyola suv solib, yaxshilab mikser qilib olamiz. Mana holati endi xohishga ko'ra rang qo'shiladi va lopatka yordamida aralashtiriladi. Bir kun turgan tortimizni olib, kremlashni boshlaymiz. Mishoq yordamida hamma joyiga surib olamiz va shpatel yordamida, lopatka yordamida tekislab olamiz. Tekislangan tortimizni ustidan endi oq jelimizni ozgina suyultirib qo'yib olamiz mishoq yordamida. Ustidan endi xohishga ko'ra bezab olamiz.